Moskvada eng ko'p bahslarga va noroziliklarga sabab bo'lgan haykallardan biri O'zbekiston prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimovning haykali ochilish arafasida. Bugun bu hudud Rosgvardiya ishchilari hamda omonchilar tomonidan qattiq qo'riqlanmoqda. Haykal 15-oktyabrdan 16-ga o'tar kechasi tunda O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasi yaqinidagi xiyobonga olib kelib o'rnatilgan. Haykal joylashgan hudud Yakimanka tumani rahbari Andrey Murev bu o'rnatilishni qonunga xilof deb hisobladi. Yakimankaning ko'plab aholisi qarshiligiga qaramay haykalni o'rnatishdi. Ishni tunda qilishdi, qo'rqoqlarcha. Agar hech nimadan qo'rqishmaganida, Moskvaliklardan bekinmaganlarida o'rnatilish kunduzi bajarilgan bo'lardi deb yozdi tuman rahbari Facebookdagi sahifasida. Haykalning ochilish marosimi haqidagi ma'lumotlar ham ommadan sir saqlanyapti. Nima bo'lsa kerak? Завтра открытие будет. Насколько? Не знаю, мы не владеем в полном объёме этой информацией. O'zbekistonning sobiq prezidenti xotirasiga Rossiya poytaxtida yodgorlik o'rnatilishi mahalliy aholi orasida keskin noroziliklarga sabab bo'lgan. Siyosatchilar tashabbusi bilan Vladimir Putin nomiga 7,5 mingdan ortiq kishi imzolagan norozilik petitsiyasi yo'llandi. Bu masala referendumga qo'yilishi talab qilindi. Kichik norozilik namoyishlari o'tkazildi. 2 yil davomida o'rnatilishi paysalga solinib turgan mazkur haykal bir kunda shoshilinch ravishda tunda o'rnatildi va xiyobon tozalab, ochilish marosimiga tayyorgarlik ishlari boshlab yuborildi. Bu harakatlar Vladimir Putinning O'zbekistonga safari oldidan amalga oshirilmoqda.